Assalomu alaykum, Dangal loyihasi navbatdagi son ketlashdi dumbo'tdan. O'sha narsa shartmi? Shart. Bu Dangal loyihasi aslida. Ko'chada mana bu nomim chiqishini xohlaganman. Jamiyat tutgandan keyin u narsalar noto'g'riligini o'ylash vaqt bo'ldi, ancha vaqt bo'ldi. Hozirgi sportchilarda u narsani ko'rmayman. Ko'p kar. Oldingi sportchilar realni sportchi bo'lishgan. Realni sportchi bo'lishgan. Siz o'zingizni qaysi avlod vakili deb hisoblaysiz? Qozog'istonga borib o'qish keldi. Bir ikki intervyularni ko'rdim. Yub ketyapsan, undan qilasan, Humoyaga tashab qo'yildi. G'alaba qozonganingizdan keyin qandaydir sovg'alar ham olgandirsiz hokimdan? Hokim menga hech kim emas. Sovg'a, qanaqadir podarkan hech narsa bo'lmadi. Hokim masalasida ko'p hokimlar shu Andijon hokimining o'rniga o'tsa bo'lardi. Chunki Ahrandda ishlasa ko'p sportchilar bor Ahrandda ishlaydi. Qo'lda boshqa ish qilmaydi chunki. Rashvodda ketib 5-6 ming olaman chiqishim. Qaysidir MMA jangchisi bilan jiddiy kelishmovchilikka borgan ekansiz. Menimcha bildingiz kim haqida so'rayotganimni, shu haqida so'zlab bersangiz. Garov o'tloqqa qo'ysangiz yo'q, boshim ketar shu onda yo'q. Ahliddindan tashqarilik bo'lib tasavvur qilib olaman. Edil bilan to'qnash kelsangiz qanaqa holat bor edi bunda? Baribir ancha yaxshiroq. Barba bo'lsa barbasida, qo'l oyoq bo'lsa qo'l oyoqda urush beraman. Ha, Bobur. Orqaga yo'l yo'q, urushish kerak.